o'zing bergan san'at bilan el yurtga tanitding. O'zing bergan san'atni fayzding barokatli qilib bergan bo'ldi. O'zing bergan obro'ni bardavom qilib bergan bo'ldi. Alloh ko'p yillarga, yaxshi kunlarga el yurtni nazarida yuraylik. Alloh seni nazaringga tushmasak, el yurtni nazariga tushmasdik. Hoqqa parvardigora el yurtga tanitding. Bayağı gözün faizi ilahi verin, bereke verin, tinç kıyın, tanı canımızı sağ kıyın. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Gözün küçük kuvvet verin, yüreği verin, bereke verin. Tam o şeyden yakışı otkız verin. Huda faiz versin, ana hıda sırasın. El yurttu nazarında kuvvet yılda halka hizmet kıyın. Şu an ünvanlar nasip tutsun. Huda büyüsün, ana hıda sırasın. O'tganlarimiz bor. Alloh rahmat qilsin. Mana shu manzil makondan o'tib ketganlar bor. Alloh rahmat qilsin, ruh tinch bo'lsin. Bezovta qilmasin. Alloh o'tganlarga rahmat, qolganlarimizni salomat qilgin. O'zing panohingda asragin. Mashalloh kaloma alam yashalam yakun. Sen xohlagan ish bo'ladi. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Yaxshilikni munosib ko'rgin ikki dunyoda ham. O'zing yaxshiliklarda xizmat qilish uchun yaratib qo'yibsan. Bu yerga panohingda asrab, faiz baraka berib, qo'llab-qo'ltiqlab yurgin. Kim ko'rsa, olib kel shu yigitni bizni to'yimizga desin. Shu yigit tomoshasiga borib ko'ringlar desin. O'zi qo'llasin, o'ylasin, panohida asrasin. La ilaha illalloh, robbil halim. La ilaha illalloh, robbil arshil azim. La ilaha illalloh, robbu samawati va robbil arshil karim. O'zing faiz baraka berib, panohingda asragin. Shu xizmatga kelib yurganlarni hammasini Alloh omadini bersin. Panohida asrasin, ishlariga rivoji kor bersin. Chiroyli o'tsin, oson o'tsin. Allohu akbar. Sog' bo'ling. Yasha. Ochib ketdi.